Yana qayerlarda maza qilding? San'atkorlarda o'zlarini didor shirin qilib o'tiradigan davralarida. O'zaro. O'zaro. Bu yerda davralarda aytilmaydigan qo'shiqlar, latifalar. Ha. Oqidan qizilidan qilib o'tirishadi. Vah, vah, vah. Aha. Yaqinda shunaqa bir davraga tushib qoldim. Xo'sh. Ey, maza qilib o'tiruvdik, qayerdandir? Ortiq otajonib kelib qolsa bo'ladimi? Aha. Qayerdandir bir lazgini boshlab qoluvdi-yu. Oh. Hamma bir varakayga qaltiray boshladi. Ha. Men ham bir raqqosani rohat qilib chaqib turuvdim. Voy, raqqos ham dirlay boshladi. Ha. Voy, shunaqangi dirladiki. Aha. Tirlaganidan tanasida oyog'im toyib, chala ichilgan aroqni staganiga tushib ketdim. Sal qoldi cho'kib o'lishimga. Keyin nima bo'ldi? Bir amallab qirg'oqqa tirmashib chiqdim. Bir sakrab, qandaydir bir tiqilin joyga tushib qoldim shekillikda. Adashmasam, shu san'atkorlar oxirida valisga tushdi shekillik. Bu yerdan ketmasam bo'lmaydi. Yana bir sakravdim. Qandaydir bir allambalo qorong'i joylarga kirib ketib qoldim. Aha. O'sha yerda xushimdan ketdim-da. Xo'sh. Nima bo'lar ekan, nima qo'yar ekan bilmayman. Ey, xoh ishon, xoh ishonma. Ertalab o'rnimdan turib qarasam, G'iyos Boytoyevni mo'ylovida yotibman. Qo'shiq aytish oson ish emas-da, oshna. Ha, hammaga emas.